من سیبیلی دوکان زدم میخواست دیگه خودم من تلش کده مسلمان تو کچخته بقیقه این تیپه ده تلش کنه تشوه آبده ویدیو یالیم همه سنه قلب منگه تشه او س*** خود تو ای پریمو این بازاردن تیپ فاره این میگی؟ ویدیو نو کورب اوزم شک ده بپالدم البته زوروانلیک جزاسز خامیده گم نسیری گیری رو بودیسی گاب گیرشتی بجرد لدیگان ایشلرده هم از بجرد لشکی بز حرکت کلمز باشدن نرمالی اوزگی خراب گرمید مو استونه کورسیلر اسکرت با بیاد میده شب دوری بزای خراب البته قانونی جوابگرلیک که بو خلنگ ابلغ ایش چون جوابگرلیک که تارتلشی که اویرین مز تاشکینده که این بازار دوکانلار ترماغ منیجر خطاسه اوچون ایشچینه کل تکلده قطع چشمید اویلا بکنیم یمه یزم نیمونم آفی جان اوزور یمه ایگی اوزور آفی جان Ko'p o'tmay tarmoqlarda biznes egasining munosabati paydo bo'ldi. Videoni ko'rib o'zim shokda bo'lib qoldim. Albatta zo'ravonlik jazosiz qolmaydi. Albatta qonuniy javobgarlikka bu qilingan ablah ish uchun javobgarlikka tortilishiga uverinmiz. Shu kunning o'zida zo'ravon menejerga nisbatan ichki ishlar organi tomonidan ma'muriy ish qo'zg'atildi. Gumna Sergeli Rubodesi gap kelishdi. Jinoiy ish ochilgan, dushanba kuni sudi, ota-onasi ham shotdi. Sudgacha rudani qamoqxonasida o'tirib ketdi. Oradan bir kun o'tib kaltaklangan ishchiga Spark sovg'a qilindi va uning lavozimi oshirildi. Rahbariyat tomonidan yuborildi. Bo'lgan vaziyatdan hamma afsusda. Ikkinchi yana bitta narsa, siz ishga qaytib oddiy xodimlik lavozimidan inshaalloh zamstashi lavozimiga agar xohlasangiz bugunoq xohlasangiz ertaga qaytishingiz mumkin. O'shanga keyin uzrnoma sifatida sizga Masha arzimizdan Spark avtomobilini kalitini topshirishimizni kechirim sizlarga iltimos qilishdi. Bu bilan biznes tarmoq va uning rahbari o'ziga ochko to'plaganday bo'ldi. Ammo bu paytga kelib tarmoqlarni boshqa videolar to'ldirib yubordi. Bular kun qahramoniga aylanishga urinayotgan Inbazar tarmoq rahbari Omadbekni aslida zo'ravon kishi ekanini ko'rsatmoqda. Mana men bolaga o'xshab ishdan chopilgandan keyin ustida kiyimini ko'rsanglar, isqirt bo'lib kiyimini kiyib yuribdi. Biz uni ishdan bo'shatdik. Hozir oldim kelib, aka bir safar ishlay deyapti. Ishlab turing, bizga qaratib. U bir yigitni jismonan baquvvat bo'lgan ikki barzangiga kaltaklatishga urinayotganini ko'rish mumkin. Kun o'zga kelib tushgan audiolarda esa Omadbek ismli bu yigit jazolashni odat qilib olgani ko'rinadi. Qabul jo'ski dapros xuriya Omadullohga. Assalomu alaykum. Albatta dapros qiling, borib hamda telefonlarini sразу tekshiring. Video yoling hammasini qilib menga tashing. E primo in bazardan ko'taytib foring. Bir necha taniqli insonlar esa odamlarni in bazar tarmog'i rahbarini qo'llab-quvvatlashga chorladi. In bazar rahbari Omadullo do'stim, birovga qattiq gapirish mumkin, urishish mumkin, lekin 100% javob beraman. Birovga ozor yetkazib qo'ymaydi. Aybdor o'z jazosini topyapti. Jazosiz qolmaydi. Endi barchani O'zbekistonning brendini qo'llab-quvvatlashga chaqiraman.
Inbazar rahbariyatiga barakalla deymiz, chunki o'zlari chet elda bo'lishiga qaramasdan o'sha kalta yegan ukamizga uzr sifatida Spark avtomobilini sovg'a qilishdi. Qoyil lekin onda sonda kalta yeb turishim foydali. Tarmoqlarda ko'plab videolar tarqalgach, Inbazar tarmoq rahbari mazkur holatlarga izoh berdi. Stoyankada bo'lgan holatda ota, o'g'il, jiyani o'sha amaksi, o'sha xullas bitta to'rtta erkak kishini urgan bolani bizi o'sha holatni ko'rib emotsiyada uni qo'rqitib qo'ygan videoyimizni tarqatyapti. Va Biloldin ukami indamay turganda qo'pollik, zo'ravonlik qilgani uchun 18 yoshli Biloldin Koreyada hozir o'qiydi. Urgan videoyimni qattandir olib tarqatyapti. Unga kamida 3-4 yil bo'lgan. Mayli, bu hamma narsa o'tar, lekin har bitta odamni bo'lmasam urushgan videolarni umr davomida kim bilandir janjallashganini, urganini, urushganini hammasini videolarni internetga qo'yaylik. Birozdan so'ng bloger Abdurahmon Fozilov va bokschi Bahodir Jalolov odamlardan uzr so'rab, Inbazar rahbarini yonini olib chiqqani xato bo'lganini tan oldi. Biz keyingi voqealardan umuman xabarimiz yo'q edi. Nimaiki bo'lgan bo'lsa, O'zbekiston huquqiy davlat, demokratik mamlakat va albatta qonun doirasida uje choralar ko'rilyapti. Azlar, endi Omatilloni yaxshi tomonlarini ko'rganman, to'g'ri ehson qilgan, nima qilgan, o'shaning uchun tarafini olib, bir ishchisini deb o'zi yomon otliq bo'lmasin deb tarafini olgandim, lekin o'zini videolarini ko'rib, aksincha fikrim juda ham o'zgardi. Odamni ichini bilmasagansan, nima deydi, men o'zim zo'ravonlikka qarshiman, hech qachon bunaqa narsani oqlamayman.